Ko'pchilik bizdan avtomatik garelkani qanaqa yoqishni so'rayapti. Shu sababli bugun video tayyorladik. Xo'p, avtomatik garelkani birinchi bo'lib chaqmoqga qo'yamiz. Bundan buyog'iga buralmaydi. Qattin burasa, knopkani tagida tili bor, shu sinib ketishi mumkin. Shunga ehtiyot bo'lamiz va bosamiz knopkani. Knopkani bosganimizdan keyin gaz qo'yyapti. Zajalkasini bossak, pili yondi, ko'rib turganingizdek. Pili yongandan keyin 10-15 sekund ushlab turamiz. Chunki termostati qizib olish kerak. Termostat qizib olgandan keyin klapan ochadi. Qo'yib yuborsak, mana yonishda davom etyapti. Pili постоянно yonib turadi. Keyin bunda xohlagan gradusimizga qo'yib qo'yishimiz mumkin. Xo'p, yana bitta narsaga diqqatinglarni qaratishingizni so'raymiz. Avtomatik garelkada 7 ga qo'yasizlarmi, 6 ga qo'yasizlarmi, 3 ga qo'yasizlarmi? Farqi yo'q. Past baland qilib bo'lmaydi. Bu faqat termo datchikni gradusini belgilab beradi, ishlashini. Avtomatik garelkamizni qanaqa tekshiramiz desa, termo datchikni mana olovga olib borsak, shunda qizigandan keyin avtomatik o'chadi. Hamda termostat sovigandan keyin garelkamiz yana ishlashda davom etadi. Ko'ryapsizlar, avtomatik garelkamiz ishlayapti. Agar sizlarga ham mana shunaqa avtomatik garelkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Toplidomga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizlarni kuzatishda davom etinglar.